O'zbekiston Respublikasi Prezidenti O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 27 yilligi munosabati bilan fan, ta'lim, sog'liqni saqlash, adabiyot, madaniyat, san'at, ma'naviyat va ma'rifat hamda ijtimoiy sohalar xodimlaridan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi farmonni imzoladi. Unga ko'ra O'zbekiston xalq artistlari ham mukofotlandilar. Jumladan fidokorona xizmatlari uchun ordeni bilan Abdullayeva Nasiba Melikovna, O'zbek konsert davlat muassasasi xonandasi Ahmedov Yoqub, O'zbek milliy akademik drama teatri aktyori. Jo'rayev Sherali, O'zbek konsert davlat muassasasi xonandasi. Zakirov Farrux Karimovich, Yalla ansambli badiiy rahbari. Otajonov Ortiq, O'zbekiston xalq artisti. Takdiyev Yodgor Habibovich, O'zbek milliy akademik drama teatri aktyori. Usmonova Yulduz Ibragimovna, O'zbek konsert davlat muassasasi xonandasi. Aynan mana shunday fidokorona xizmatlari uchun ordeni mukofoti bilan mukofotlandilar. Shuningdek, iste'dodli suxandon va aktrisa Nigora Karimboyeva ham do'stlik ordeni bilan mukofotlandi. Barcha mukofotlanganlarni chin dildan muborakbod etib qolamiz. Qolaversa, yaqinlashib kelayotgan mustaqillik ayyomi barchamizga muborak bo'lsin.